bismillahi rohmanir usmoniylar tarixi mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun sanamiz beshinchi iyul ikki ming yigirma birinchi yil sulaymonil qonuniy rhuh siyratlariga yetgan ekanmiz ibn salim bu kishi usmoniylar tarixidagi ikkinchi xalifa sultonlar e'tiboridan qarasak o'ninchi sulton usmoniylik davlati bu kishini zamonida eng yuqori cho'qqisiga yetgan mintaqa jihatdan ham eng katta mintaqalarni egallagan shuning uchun o'tgan darsda aytdik bu kishi ismi sulaymon bo'lganidek bu ummatning sulaymoni o'tgan ummatlarda mana bani isroilda sulaymon alayhissalom bo'lganlaridek katta bir imperiya egasi o'sha jihatdan o'xshatyapmiz payg'ambarliklariga emas albatta bani isroilni ichida sulaymon alayhissalom bo'lganidek bummatni ichidagi sulaymoni bu va lekin har qanday kamolotdan keyin nuqson bor oy o'n to'rt kun to'lgandan keyin o'n beshinchi kundan qarasangiz orqaga qaytishni boshlaydi shunga o'xshash usmoniylik davlati ham bu kishini zamonida eng yuqori cho'qqisiga chiqqandan keyin shu bilan orqaga qaytishni boshlagan to yiqilgunga qadar qirq olti yil xalifa bo'ldilar bu kishi sulaymonul qonuniy deb naqoblanganining sababi qonunlar u kishini zamonida haqiqatdan ustuvor bo'lgan ya'ni shar'iy qonunlar islohit qonunlari shu shariat qonunlariga asoslangan holda hammasi tadbiq qilinganligi uchun qonunchi sulaymon deb nomlangan nomlaganu to'qqiz yuzinchi hijriy yilda tug'ildilar otasi to'qqiz yuz yigirma oltinchi yilda vafot etgandan keyin taxtga o'tirdi demak yigirma olti yoshda bo'lgan taxt o'tkirgan payt shuning uchun ham qirq olti yil boshqargan bu yarim asr degani u kishining asrida davlat eng yuqori cho'qqisiga yetdi va kengayish jihatiga yevropaliklar hattoki buyuk sulaymon deb e'tirof etishgan yer yuzidagi eng buyuk davlat bo'lgan o'zini asrida na Nâ yevropada naki sharqda biror bunaqangi katta quvvatli qudratli imperiya bo'lmagan endi ruslar bo'lsa ular aytdik ruslar degan toifa o'zi yo'q edi bu payta endi yethib chiqayotgan birinchi usmoniy xalifa ya'ni sulaymonning dadasi salim vafot etganligi xabari tarqalgan paytda salimga bo'ysunib turgan shom hukmroni joniberdi g'azzoliy mustaqillik e'lon qilib yuborgan aslida salimni o'zi qo'ygandi shomga o'sha odamni hokim qilib yana mustaqillik e'lon qilgan aytmagandek misr hokimi xayribek shu bilan til biriktirgan u ham aslida usmoniylarga tobe edi usmoniylar uni qo'ygandi misrga menga yordam ber va ikkalamiz birlashib usmoniylarga qarshi chiqaylik degan ammo yangi xalifa sulaymon ulqonuniy bularni bir biriga jo'natayotgan maktublaridan xabardor edi quloqlari orqali istigborot tizimi yaxshi ishlagan bu sulaymon qonuniyda voliylarni yonida ayg'oqchilari yurardi ui shuning uchun qo'yib qo'ygan ikkalasi til biriktirishligiga g'azoliy xalabni olib qo'yish uchun yurish qilishni boshladi g'azoliydan maqsad yuqoridagi shomni hokimi berdi g'azoliy va halabga qamal soldi lekin u bilmasdiki sulton sulaymon qonuniy uni bu ishlaridan xabardor u xalabga qamal solib o'tirgan joyida sultonning askarlari usmoniyyar askarlari yetib keldi keyin xalabni qamalini tashlab qochishga majbur bo'ldi jon berdi va damashqqa qarab qochdi damashq qal'alariga berkinib odi berkinib oldi usmoniya askarlari uni quvib yetib bordilar damashqda uni qamalga oldilar keyin yana jang qilaman deb chiqdi to'qqiz yuz yigirma yettinchi yil safar oyining o'n yettinchisida ammo uning askarlari mag'lub bo'ldi o'zi esa berkinib qochdi lekin uni ba'zi yordamchilari o'zi tutib berdi va farhad podshoga topshirishdi usmoniylar askarlarini qo'mondoniga shundan keyin uni o'ldirdilar demak taxt almashuvida bir inqilob qilmoqchi bo'lib ko'rdida voliylar sulaymon qonuniyga o'tgan paytda taxt lekin bu narsani eplay olishmadi keyin xalifa sulaymon qonuniy hungariya podshohiga jizya talab qilib elchi jo'natdi ammo podshoh usmoniylar elchisini o'ldirdi bu xabar xalifaga yetib kelgan paytda tezda askarlar to'daladi va shu zahoti hungarlar bilan urush qilishlikka chiqdi va belgrad shahriga kirib bordi oz muddat qamaldan so'ng va hungar askarlar bo'lsa shaharlarini tashlab qochdilar demak shu darajada quvvatli davlat edi mana bitta elchisini o'ldirsa askar tortib boryapti u davlatlar qochib ketyapti va rudus orolini fath qildi yana bu orol o'n martalab fath bo'lgan yani lekin solibiylar olib qo'yaverardi yana fath qilinardi to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yil safar oyining ikkinchisida yana fath qilindi chunki rudus oroli aslida kichkina kichkinabin orol lekin uni orqasida yevropa turardi ammo o'sha paytlarda yevropa o'zini ichki masalalari bilan mashg'ul edi shundan foydalanib sulton bu orolni fath qildi yevropa ichki nizolari bilan mashg'ul bo'lgan paytda shu orolga orol aholisiga yordam berolmasdi shundan foydalandida sulton u yerda fath qildi keyin u yerdagi rohiblar malta oroliga ko'chib ketdilar u ham shu italiyani janubidagi orollardan kichkinagina orolcha va shuningdek qirim yarim oroli ham usmoniy viloyatga aylandi avvalda tatarlar oltin o'rda qabilasi musulmon tatarlar qirimga hukmronlik qilardilar mo'g'ullardan kelib qolganlarda ya'ni keyin u tatarlar hokimlari o'rtasida ichki nizolar boshlangandi uni tatarlar tarixida o'tdik shundan keyin usmoniylar qirim ishiga aralashdilar lekin to'polon to'polonligicha qoldi oxiri to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilda mana zamonida qirim yurtini usmoniylarga tobi qilindi keyinchalik esa ruslar bosib oladi u yerni mana haligacha ruslarni hukmiga tobi bo'lib turibdi shuning uchun ham turklar haligacha qirim yerini o'zimizni yer deb hisoblaydi ular shuning uchun ham rossiyani qirimni olib qo'yganligini turkiya haligacha e'tirof etganligi yo'q qirimni rossiyaga e tobi davlat hisoblamaydi balki mustaqil bir davlat yoki ukrainaga tobi davlat hisoblaydi turklar chunki turklarga ukrainaga tobi bo'lgani yaxshiroq russiyaga tobi bo'lganidan ukraina chunki turkilar bilan aloqasi yaxshi qadimdan shuning uchun bu mana ruslar bilan turklar o'rtasida qirimga nizo bo'lib kelgan to'qqiz yuz o'ttiz birinchi yilda xalifa aflaq poytaxtini egallash uchun bir askar jo'natdi aflaq aytdik rumaniya davlati uni poytaxti buxarest o'sha yerga askar jo'natyapti va u yerni amirini istanbulga olib kelindi ushlab avval o'zi bular usmoniylar hukmronligini chunki e'tirof etgan edi jizya berib yashardi lekin amir bunga itoat qilmay qo'ygan paytda usmoniylarga uni ushlab olib kelishyapti lekin afloqdagi ayonlar ya'ni kattalari davlatni bu narsaga qo'zg'olon qildilar yangi amir tayinladilar o'zlariga ular translavaniya amiridan yordam oldilar ammo sulton sulaymonul qonuniy bu narsaga muvofiq bo'ldi jizyani ziyoda qilish evaziga ya'ni yangi amir saylasanglar yangi amir saylanglar faqat inqilob qilganinglar uchun ko'proq jizya berasizlar degan shu bilan yana rumaniya davlati usmoniylarga tobe bo'ldi keyin fransiya podshohi usmoniylar bilan ittifoq qilishga rag'bat qilib qoldi buning sababi aslida dushman bo'lib kelgan fransuzlar usmoniylar bilan qadimdan buning sababi hungariya podshohi unga urush qilmoqchi edi ya'ni usmoniylar hungariya bilan urushlari davom etayotgan payt bu um, tomondan fransuzlar hungarya bilan urushayotgan bo'lgan xullas mushtarak manfaat bor bir mushtarak dushmanga qarshi birlashishda harakat qilyapti fransuzlar bilan usmoniylar u hungariya podshohi namsa podshohiga tobi edi namsa avstriya davlati avstriya yevropadagi avstriya avstraliya emas ya'ni u podshoh yani avstriya podshohi sharlkan degan podshoh fransuzlarga tahdid solib turgandi tabiiyki usmoniylarga ham tahdidi bor uni yevropadagi eng katta podshohlardan bo'lgan fransiyani har xil tomondan qurshab turardi uni podshohligi sharl kan yani. ispaniya unga tobi edi sharl kanga tobi edi va janva florensa imoratlari saqliya imoratlari va balar balarorol orolchalari hammasi o'sha sharl tobi edi yevropada katta mintaqalar tabiiyki fransuzlarga bu tahdid edi va yana u almoniyaga ham imperator sanalardi shuning uchun ham shu tahdidlarni oldini olish uchun fransiya podshohi usmoniy xalifa al qonuniyga shu masalani bahs qilish uchun elchi jo'natdi xalifa bu shartga taklifga rozi bo'ldi va fransuzlar bilan birlashib yuqoridagi avstriya podshohi sharl kanga urush qilishlikka va'da berdi haqiqatdan xalifa o'zi yo'lga chiqdi to'qqiz yuz o'ttiz ikkinchi yilda yuz ming askar bilan avstriyaga qarshi jangga chiqyapti fransuzlar bilan birlashib ya'ni sakkiz yuzta kema bor edi dengizda danub daryosidan ketdilar bu o'sha yevropadagi daryo va balgrad shahrini qoida ya'ni askariy baza qilib oldilar qarorgoh va g'alaba qildilar avstriya hukumatiga va askarlariga va ularni podshohlaridan biri lues degani o'ldirildi va undan keyin buda shahriga kirib bordilar budapesht ya'ni bu budapesht shahriga kirib bordi zulhidja oyining uchinchisida to'qqiz yuz o'ttiz ikkinchi yilda va translovaniya amirini jan zabuli deganini hungariya shahriga podshoh qilib qo'ydi sulaymono qonuniy shu g'alabadan keyin istanbulga qaytdi lekin to'qqiz yuz o'ttiz uchinchi yilda amir firidnat yuqoridagi avstriya podshohining ukasi sharlka o'zini hungariya shahriga podshohlikka haqli ekanligini iddao qilib chiqdi va uyurga yurish qilib o'sha budapesh shahriga poytaxtga kirib oldi va usmoniylar tomonidan qo'yilgan podshohni jan janzaburi degan uni yengdi tabiiyki u keyin xalifadan yordam so'radi xalifa tomonidan qo'yilgandi o'zi xalifa unga yurish qilib bordi to'qqiz yuz o'ttiz beshinchi yilda va budapesht shahrini qamalga oldi undan haligi qo'zg'olonchi hokim friddend qochib ketdi vina shahriga xalifa uni quvlab bordi vina shahrini qamalga oldi va u yerga hujum qilishlikka buyruq qildi to'qqiz yuz o'ttiz yettinchi yil safar oyining yigirmanchisida qal'ani vina shahrini qal'asini devorlarida ba'zi yoriqlar paydo qildilar lekin baribir qal'aga kirolmadi chunki zambaraylar zaxirasi tugab qolgandi usmoniylarda yana uni ustiga qish fasli kelib qolgandi endi yani, yevropada qattiq bo'ladi qish fasli shuning uchun qamalni yechib yuborib vina shahridan qaytishga majbur bo'ldi keyin to'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilda avstriya podshohi budapesht shahriga kirish uchun askar jo'natdin yani, usmoniylarni yuydan haydab chiqarmoqchi lekin kirolmadi ular budapesht shahriga chunki usmoniylarni himoya tizimi kuchli edi keyin xalifa yana vina shahriga borib hujum qildi qish o'tgandan keyin to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilda lekin yana yarim yo'ldan qaytishga majbur bo'ldi sababi sharl qattiq himoyaga tayyorlanayotganligini bildi va qamalga olgan bilan u yerda ya'ni vinani fath qilish qiyin edi shuning uchun ham qaytishga majbur bo'ldi chunki sharl va vatikan popiga tobiy kemalar ham dengiz tomondan kelgandi va ba'zi yunon orollarini egallagandilar usmoniy davlatlariga tobi bo'lgan mintaqalarni olib qo'yishayotgandi usmoniylar vena e bilan mashg'ulligidan foydalanib keyinchalik bu avstriya podshohi bilan usmoniylar o'rtasida sulh bo'ldi avvalda fransuzlar bilan ularga qarshi sulh edi endi qarang ular bilan yani avstriya bilan sulh bo'lyapti fransuzlarga qarshi endi siyosat shunaqa narsa siyosatda manfaat ustiga quriladi siyosat do'st dushman degan narsa yo'q u yerda yani, siyosiy jihatdan demoqchiman aqidaviy jihatdan hammasi dushman to'qqiz yuz qirq birinchi yilda keyin usmoniylar tibris shahriga yurish qildilar bu ikkinchi marta e yurish chunki avval safaviy podshohlardan olib qo'yishganda keyinchalik yana u yerlar qo'zg'olonlar bo'lib turgan yana shuning uchun hamla qilindi va xalifa o'zi keldi u yerga u yerdan bag'dodga bordi va shu yil to'qqiz yuz qirq birinchi yilda bag'dodni ham fath qildi bag'dod aslida musulmon o'lkan yani. fath qildi deb nomlanayotganini sababi işte, o'sha safaviy podshohlarga tobi bo'lgan yerlar demak shu bilan usmoniylar davlati iroq eron shaharlarigacha yetib bordi endi usmoniylarni mag'rib diyorlarida qilgan amallari mag'rib diyorlari deb misrdan tortib ispaniyagacha bo'lgan mintaqani aytiladi uni ichiga libiya tunis jazoir marokko hammasi kiradi sulton sulaymon qonuniy zamonida dengizchilardan xoyriddin barbarus va uning ukasi aruj barbarus ikkalasi maydonga chiqib keldilar bu ikki shaxsiyat aslida nasroniy bo'lgan va ija dengizi yunon atrofidagi dengiz o'sha dengizni orollaridan kelib qolgan qaroqchilar bo'lgan bular aslida o'rta yer dengizida qaroqchilik qilib yurishgan so'ngra bularni olloh islomga hidoyat qildi ular islomga kirdilar endi buni sababini kelib chiqishligida islomga kirishligini ularni andalusdagi ispanlarni musulmonlarga zulmlari sabab bo'lgan bular asli qaroqchi bo'lsada lekin ispanlar andalusni musulmonlarga qanaqangi zulmlar qilayotganligini ko'rib musulmonlarga shafqat qilib qaroqchi bo'lsada qarang bu zo'ravonlarni adabini berib qo'yadigan odam yo'qmi deb ispanlardi o'tib ketayotgan kemalarini g'animat qilishni boshlashgan qaroqchilik qilib qaroqchi bo'lsa ham islomga g'ayrati bo'lgan qarang shuning uchun ham aytamizku biz mubtadiydan islomga surat kutmang lekin alkashdan kutishingiz mumkin chunki alkash bo'lsa ham uni hamiyati bo'ladi gohida qaroqchi bo'lsa ham keyin yana bitta hikmat bu yerda allohni sunnati alloh kofirlar qo'li orqali jihodni rivojlantiradi chunki mana shunaqa zulm qilishadi bu ozroq qalbida hamiyati bor odamni qo'zg'aboradi bu kofirlar o'zi yetishtirib chiqaradi mujohidlarni va da'vatchilarni o'z qo'li bilan yetishtirib chiqaradi mana bu yerda ham shunday bo'ldi xayriddin barbarus va u kishining akasi yoki ukasi deyilngan aruch barbarus aslida qaroqchi odamlar ispanlarni zulmini ko'rib islomga kirib ketgan ular bular, bular asli kelib chiqishligi turk deyilgan ba'zilar ispan deydi kelib chiqishligini allohu alam lekin ularni ismlaridan va shakl shamoyillari suratlari yevropaliklar chizib qoldirgan suratlari bor o'shalardan ko'rinadi bular turkka o'xshagan haqiqatdan ispanga emas barbaros endi bu ingliz nimalar inglizlar tilidan kirib kelgan istiloh u kishini yuqoridagi akasi aruch qizil soqqollik bo'lgan shu uchun barbarus deb nomlashgan qizil soqqol ammo xayriddin barbarus qizil soqollik bo'lmagan lekin akasini nomidan u kishii ham barbarus deb laqablangan xullas bular bir dengizchilar kapitan qo'mondonlar ya'ni olloh ularni islomga hidoyat qildi islomga kirdilar avvalida tunisdagi havsiylar davlatini xizmatiga kirdilar sulton muhammadni havsiylar davlati haqida biz avval darslarda gapirdik manukiylar tarixida ular ham o'zlarini bir xalifa deb e'lon qilgan davlatlar edi usmoniylar chiqishidan avval o'shalarni xizmatida faoliyat olib bordi bular dengizchi bo'lib bularni ishi nasroniy kemalarga to'sqinlik qilib ularni g'animat qilish edi va kemalardagi odamlarni qul qilib sotishardi mol mulklarni g'animat odamlarni esa qul qilishgan keyinchalik usmoniylar davlati tiklangandan keyin ular xabardor usmoniylarni qilib yurgan ishlaridan ya'ni faoliyatlaridan shuning uchun sulton sulaymonni bir ko'nglini ovlash uchun yoki sulton salimni avval sulaymondan avval uning dalasi salimni bir ko'nglini ovlash uchun unga bitta kima jo'natishadi sovg'a qilib u kemani o'sha ispanlardan g'animat qilishgan bo'ladi sulton salim kimani ulardan qabul qiladi va bu ishlariga ularga yana sovg'a tarzida ko'p mukofotlar jo'natadi qaytarib sovg'aga sovg'a tarzida shundan keyin bularni nafsoniyati quvvatlanib ketadi ya'ni shijoatlanib ketadida yana sulton bizga sovg'a salom berdi demak yana kemalar jo'natsak sultonga biz bilan aloqasi yaxshilanadi deb shundan keyin aloqalari bular usmoniylar bilan bog'lana boshlaydi keyin bu orada sulton salim misrga ki kirib keladi o'tgan darsda aytdik qanday kirib kelganligini misrga kelgandan keyin endi tunis misr bir biriga yaqin joylar ikkalasi yuqorida aka uka barbaruslar sulton salimga elchi jo'natishadi u kishiga usmoniy davlatga ya'ni tobeligini e'lon qilishadi o'zlari biz sizlarni de xizmatinglardamiz deydi shunday qilib ikkita katta kapitan qo'shildi usmoniylarga aruch barbarus jazoir shahrini egallashga muvaffaq bo'ladi va sharlkanning askarlarini askarlariga g'alaba qiladi jazoir shahri xaloyiq musulmon bo'lsada lekin ana o'sha avstriyaliklar ispanlar u yerlarga hukmronlik qilib kelgan o'shalarni askarlariga g'alaba qilyapti mana dengiz tomondan kelgan askarlarga bu askarlar ana shu aruch barbarusga urush qilish uchun jo'natilingandi aruch barbarus tamison shahrini ham egalladi bu ham shu jazoirdagi shaharlardan ispanlar hukmronligi ostida bo'lgan lekin ana shu ispanlar bilan janglardan birida oxiri qatl qilinadi aruj barbarus keyin undan keyin uni o'sha ukasi yoki akasi xayriddin barbarus eng mashhuri bu usmoniylar tarixida balki umuman islom olami tarixidagi eng katta kapitanlardan shu kishi boshqaruvni qo'lga oladi shu jazoir mintaqasida va usmoniy xalifa sulaymon birinchiga maktub jo'natadi elchi jo'natadi ya'ni unga hali ham tobiligini e'lon qiladi bu paytda sulton salim hali ham misrda edi va xayriddin barbarus sulton salimga e jazoir shahri to'liqligicha fath qilinganligi va xalifani ismi bilan boshqarilishligini e'lon qiladi natijada xalifa xayriddin barbarusni e jazoirga voliy qilib tayinlaydi va unga podshoh martabasini beradi qaroqchilikdan podshohlikka o'tyapti qarang ana shunday qilib jazoir shahari to'liqligicha usmoniy viloyatga aylanib qoldi xaritadan qarasak demak usmoniylar istanbuldan chiqib turkiyani egallashdi u yoqdan shomga o'tishdi shomdan misrga misrdan libiyaga o'tdi libiyadan keyin mana yani tunis jazoir shu mintaqalar hammasi usmoniylarga tobi bo'ldi bu paytlarda ispanlar g'arb tarablusi ya'ni libiya shahrini egallab olgandilar u paytlarda libiyada banu hafs davlati hukmronlik qilardi to'qqiz yuz o'n oltinchi yillarda ammo ispanlar u yerga tushib mintaqani o'zlashtirib olgan ispanlar libiya shahriga kelgandan keyin aholi solibiylar xataridan qo'rqa boshladilar chunki andalusda solibiylar musulmonlarni qanaqangi azob berib o'ldirganligi ma'lum libiya xalqi ham musulmon bizni boshimizga ham shu kun kelyapti deb qo'rqishgan misrdagi mambukiylar yoki havsiylar tunisdagi ispanlarga qarshi turolmasdi shuning uchun ham libiya aholisi va ulamolari usmoniy xalifa sulaymon birinchiga elchi jo'natishadi to'qqiz yuz yigirma oltinchi yilda undan ispanlarga qarshi madad so'raydilar avvalida sulaymonil qonuniy kichkinagina bir quvvat jo'natadi murod og'a boshchiligida libiya aholisini ispanlardan himoya qilishlik uchun ular tarablus shahrini sharqiga kelib tushadilar va yerda qamalga oladilar lekin fath qil olmaydilar chunki quvvat kam uni ustiga yevropada janua va napuliya italyan shaharlaridan ispanlarga yordam kelgan musulmonlar sohillarini kofirlar g'azot qilyapti va ba, bazisini egallab ham olishgan tunis shahridagi orollarni yevropaliklar solibiylar egallab olgan ana shu paytda keyin sulaymon qonuniy xatar jiddiyligini his qiladi demak kichkinagina askar jo'natish bilan ish bitmaydi va bu xatar faqatgina tunis shahriga emas har qanday islom olamiga usmoniylarni o'ziga ham xatar shuning uchun katta bir dengiz bo'linmasini jo'natadi keyin yani, usmoniylar libiya shahriga turg'ul boshchiligida ular borib tarablus shahrida ya'ni libiyada ispanlarga hujum qiladilar va tarablus shahrini fath qiladilar va ispan nasorolarini haydab chiqaradilar keyin yuqoridagi turg'ul turg'ulbek o'sha shaharga amir bo'ladi tarablus shahriga shuningdek banzirot va shaharlaridan ham ispanlarni haydab chiqaradilar murqo shahriga g'azot qiladilar kursika shaharlariga bular hammasi o'sha libiya va uni dengiz bo'yi mintaqasidagi shaharlar bu orada hayriddin barbarus dengizda o'zining faoliyatida davom etardi u kishi italiya sohillarigacha yetib keladi g'azot qilib o'rta yer dengizida ya'ni jazoyirdan chiqib italiyagacha yetib kelyapti fransiya sohillariga yetib keladi ispaniyagacha yetib boradi bir tomondan g'arb tomondan va benun qal'asini fath qiladi u qal'a ispanlar uni jazoyir shahrini oldiga orolga qo'ygan qal'asi edi o'sha yani oroldagi qal'ani fath qiladilar u yerdan turib jazoratni boshqarib turganda ispanlar ammo sulton sulaymon xayriddin barbarusdan fransiya kemalariga g'azot qilishlikni to'xtatishlikn talab qiladi chunki yuqorida aytdik fransuzlar bilan sulaymonul qonuniy o'rtasida sulh bor edi avstriya hukmronligiga qarshi shuning uchun ham xayriddin barbarusdan talab qilyapti sulaymonul qonuniy fransiya kemalariga tegma degan ammo usmoniylar bilan ispanlar o'rtasida sulh yo'q edi shuning uchun ham xayriddin barbarus bundan foydalanib faqatgina ispanlar kemalarini g'animat qila boshladi chunki andalusda ular musulmonlarga qilayotgan ishlaridan zulmlaridan xabari bor edi xayriddin barbarusni yani ana shu uchun intiqom oldi yani sakkiz yuz to'qson sakkizinchi yilda g'arnata shahri andalusda ispanlar qo'liga tushgan tushgandan keyin musulmonlarga qilgan zulmlari sabab ulardan intiqom oldi to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilda xalifa sulaymon qonuniy xayriddin barbarusni istanbulga chaqirtirdi va shu yerda kema yasa u kishi endi kapitanda kema yasashni biladi tunisga g'azot qilishga tayyorlan u yerda to'liq usmoniylarga o'tkazishlik uchun u kishi bu ishni haqiqiy qoyim qildi ya'ni haqiqiy kemachi edi usmoniylarga ko'p kemalar yasab berdi keyin xalifa tibris shahriga jangga ketganda ya'ni eronga to'qqiz yuz qirqinchi yilda xayriddin barbarus dardinil bo'g'ozi orqali yani istanbul istanbuldagi kurfaz yani o'sha orqali malto shahriga g'azotga bordi asli maqsadi tunisni fath qilish edi lekin hiyla qilyapti endi yani, to'rt yuzta besh yuzta kema bilan dengizdan ketavergandan keyin hamma biladiki tunis yoki shunga o'xshagan bir afrikadagi musulmonlarni himoyasiga ketyapti bular va ular o'sha joyga kuch tashlaydi keyin yevropaliklar ana shu niyatini oldini olish uchun niyatini berkitishlik uchun o'zini malta oroliga ketayotgan qilib kichkinagina orolcha u italiyani janubidagi o'sha yerga g'azot qildi mana bu siyosatni biz doim ta'kidlaymiz rasulullohni sunnatlari hech qachon bir qilayotgan ishlarini rasululloh el yurtga jar solib qilmaganlar men ay qilaman deb hamma ishlarini maxfiy qilganlar qayerga ketayotganliklarini hech qachon aytmaganlar hatto makka fathida ham qayerga ketayotganlarini aytmaganlar bu siyosat mana qo'llanishi kerak hammaga jar solib qilinmaydi qilinadigan ish buni ba'zi hozirgi kunda halii qo'shtinoq ichidagi shu mohidlar o'zlaricha shijoat deb tushunmaydi hatto birovni o'ldirish kerak bo'lgan paytida ham ha palonchani o'ldirishimiz kerak deb hammaga jar solib o'ldirib yurilmaydi birorta joyda rasululloh salllohu alayhi vasallam sunatida bu narsani işte topib yerolmaysiz balki maxfiy sur'atda shu o'ldirilishi kerak bo'lgan odamlarni ichiga ham odam jo'natib o'sularni ichiga ishonchiga kirib keyin bu ishni amalga oshirganlar mutlaqo rasulullohni sunnati emas mana hayriddin barabaru ham tunisni fath qilish uchun malta oroliga hujum qilyapti u yerda şey ishi yo'q aslida lekin hiyla toki kofirlar hamma kuch shu yerga tashlasinda keyin u kishi shu yerni tashlaydida tezda qochib tunisga boradi fath qiladi bu reja haqiqatdan foyda berdi haqiqatdan kofirlar tunisdan g'aflatda qoldi malta oroliga ular e'tiborini qaratib qo'ydi bu qopqon edi aslida va u kishi yana italiya janubiga g'azot qilayotgandek ko'rsatdi o'zini so'ngra to'qqiz yuz qirq birinchi yilda tezda tunis shahriga yurish qilib bordida osongina u yerga kirib bordi agar shu yerda riyokorlik qilib maqtanchoqlik qilib biz tunisga g'azotga ketyapmiz mana deb chiqqanda ehtimol bunaqangi osonlik bilan fath bo'lmasdi ehtimol umuman ham fath bo'lmasdi va osonlikcha tunisga kirib borib usmoniylar xalifasi ismi bilan u yerga hukmronlik qila boshladi u yerda o'zi nima fath qildi deyilnyapti kofirlar <laughs> yasharmidi yo'q musulmonlar <laughs> yashardi lekin podshohi u yerda havsiylarni podshohidi mavloya hasan degan u podshohlar <laughs> ispanlarga tobi bo'lib qolgan podshohlar <laughs> edi xuddiki hozirgi kundagi tog'utlarga o'xshagan hozirgi kunda ham qarasangiz tunis jazoir <laughs> marokko libiya bu yerlarni hammasini hukmronligi kofirlarga tobi hukmronlik boshqa joylar ham xuddi shunday ana shularni ulardan hukmronlardan xalos qildi havsiylarni oxirgi hokimi mavloya hasanni olib tashladi va uning o'rniga uning ukasi rashidni qo'ydi sababi odamlar endi o'sha havsiylarga o'rganib qolgan shularni oilasidan bittasini olib kelib qo'ysa o'sha yerga odamlarda bir boshqarish osonroq bo'ladi masalan hozirgi kunda saudiya oilasiga o'rganib qolganku odamlar yoki arablar boshqa qabillar ierdaniyada qarasangiz malik husayn oilasi o'shalarni bittasini olib kelsangiz odamlar yaxshi ko'radi Yani, ödeymiş, bu yerda ham shunday qilinyapti bu usmoniylarga tobi bo'lgan havsiylar oilasidan bo'lsada rashid endi xayriddin barbarus tunisni ispanlardan olib qo'ygandan keyin ispanlar bu narsadan alami kelib haligi avstriya e, podshohi sharl kan bilan birlashdilar ikkita eng katta islom dushmanlari ispanlar bilan avstriyaliklar e usmoniylar va musulmonlarga qarshi birlashyaptilar sharl o'zi bosh bo'lib askarlar bilan hujum qilib keldi tunis shahriga va kirib bordi haqiqatdan tunis shahriga va uning askarlari tunisda o'ta xunuk ishlar qildilar ya'ni ayollarni zo'rlab andalusda nima qilingan bo'lsa xuddi shu ishni qilishgan musulmonlarni o'ldirib qariyalar bormi bolalar bormi hamma yoqni yoqib vayron qilishdi yana haligi hasan hafsiyni hukmronlikka olib kelib qo'yishdi u bilan ahd tuzgandan keyin mana o'sha hafsiylar oilasidan bo'lgan rashidni usmoniylar olib kelib qo'ysa havsiylar oilasidan bo'lgan hasanni kofirlar olib kelib qo'yyapti ikkalasi ham hafsiylar oilasidan demak muammo bizda kim podshoh bo'lishda emas ekan qarang mana muammo qanaqa qilib podshoh bo'lishlikda kofirga tobe bo'lib podshoh bo'lmaslik kerak o'sha odam kofirlarga tobe ekanki olib kelib qo'yoryapti kofirlar misol uchun hozir tasavvur qilaylik islomiy xilofot tiklanib ketsa oli savud oilasini hukmronligida qoldiradimi xalifa agar adolatli xalifa bo'lsa yoki erdaniya podshohini malik husaynni hukmronligida qoldiradimi uni oilasini agar kofirga emas xalifaga tobi bo'lib boshqaraman desa qoldiraveradi muammo bizda kim podshoh bo'lish emas rasululloh sallallohuayhi vasallam sunnatlari najoshiedi abashistonga podshohlikcha qoldirganlar yoki boshqa shaharlarda ham shunday yoki iroqilga maktub yozganda mana aslim taslam islomga kir salomat qolasan bezanta imperiyasidan hukmronligidan tushirib yubormaydilar qildi yani ana shuning uchun doim biz aytamiz musulmonlarga bizni maqsadimiz podshohlarni taxtdan tushirish emas ular taxtni ollohga deb itoat qilsin bo'ldi taxtida qolaveradi keyin xullas mana ispanlar va o'sha şey, avstriyalik yevropalik kofirlar hasanni yana olib kelib qo'yishdi u bilan ahd tuzishdi ya'ni nimani ahd tuzishgan usmoniylarga tobi bo'lmaysan deb bizga tobi bo'lasan va nasroniylarga tunis iqlimida yashashlikka ijozat berasan deyishdi işte unga va o'zlarini islom diniy yani diniy shiorlarini qoun qilishlikka undan ahd olishdi u paytlarda baribir yevropaliklar <coughs> dindor hukmronlar edida ular nasroniy bo'lsa ham shuning uchun ham birinchi qo'ygan shart ulardi mana nasroniylar dinlariga amal qila oladi degan shartn qo'yishyapti va bu narsaga yuqoridagi hasan havsiy rozi bo'ldi balki urush xarajatlarini o'zi bo'yniga oldi usmoniylarni tunisdan haydab chiqarishga ketadigan xarajatlarni qarang to'lashlikni bo'yniga olyapti shu darajada endi taxtparast odam bo'lgan u va sharlkanga banzirat shahrini va annoba shaharlarini to'liqlikcha topshirib yubordi evaziga meni himoya qilinglar usmoniylardan degan bundan keyin xayriddin barbarus tunisdan jazoga chekinishga majbur bo'ldi mag'lubiyat ya'ni bu bu mag'lubiyatni sababi alloh taolo hadis qudsiyda aytgandek qarang musulmonlar zaifligi emas yoki kofirlar kuchliligi emas ichimizdan bo'lgan biri chiqib bizga qarshi kofirga yordam berishligi bu hadisni o'tdikku rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar olloh menga va'da berdi ummatimga tashqaridan bitta dushman tashlamaydi boshiga ularni halok qiladigan toki ularni o'zidan biri biriga chiqib ularni halok qilmaguncha deganlar hadisni de ma'nosi bu yerda ham shunday bo'lyapt sharlkani ham avstriya podshohi ispan ham fransuzi ham tunisni ololmayotgandi illo magar shu ichimizdan havsiylardan deyilngan biri chiqib o'shalarga sotqinlik qildi keyin olib hozir ham xuddi shunday mana shu o'zimizni ichimizdan chiqqan tog'utlar bo'lmasa dunyoni nari chekkasidan kelib olib amerika ham rossiya ham yevropa ham bizga hukmmonlik qilolmaydi va xayriddin barbarus to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda keyin sharilkanning dengiz bo'linmasi bilan yana to'qnashdi dengiz floti bilan va ularga g'alaba qildi shuningdek krit orollariga g'azot qildi ko'p g'azotlardan keyin xayriddin barbaros rhaloh to'qqiz yuz ellik uchinchi yilda vafot etdilar u kishini yana ishlarini hali o'tamiz xos afrika diyoridagi musulmonlarni tarixi o'rganiladi shu kitobda yana shunda o'tamiz hali yana bu hayriddin barbarusda yevropa tarixida eng katta dengiz qaroqchisi deb gapiriladi terrorist deb ya'ni chunki kofirlarga nisbatan musulmon mujohidlar ana shunaqa terrorist bo'ladi endi qiziq joyi ajablanganimiz turklar va boshqa millatlar hozirgi kunda ana shu hayriddin barbarusni tarixida faxrlanib zikr qilishib usmoniylar davlatini eng ko'kka ko'targan dengiz kapitanlaridan deyishadi hattoki filmlar ishlatishyapti kan hozir hayriddin barbarus haqida aytmoqchimanki tarixda o'tgan terrorist deyilngan zotlar haqida faxrlanib film ishlashadida hozirda shu ishlarni qilaman desangiz sizni terroristga chiqarishadi bu odamzodiga teggan kasal ekan shunaqa o'tmishda o'tib ketgan zotlarni yani ana shu boshiga ko'tarib hozirda o'shalarga ergashaman deganlarni terroristga chiqarish yani qaroqchi deyilasiz hozir haqiqiy terrorist deyiladi shunaqa qilib ko'ring o'tgan qaytgan kemalarni g'animat qilib kofirlarni kemalarini askarlarni ularni qul qilib sotib olib chiqib shunaqa qilsangiz eng katta dunyodagi birinchi raqamli terroristga aylanasiz chiqadi nasihat qilib yani keyin islom tinchlik dini kofirga ham yaxshi muomala qilish deb yuradi deganlar o'shalarga qarasangiz faxrlanadi o'zlaricha barbar hayriin bu keyin qadimdagi mana yahudiylar makka mushuklarini ishi o'zlari muso alayhissalom ibrohim alayhissalomlardan bariylar lekin o'zlaricha o'shalar bilan faxrlanib yurishgan endi arab yarim orolida usmoniylarni faoliyati sulaymonnu qonuniy zamonida endi ular xalifaga aylangandan keyin usmoniylar xalifa sulaymonnqonuniy misr hokimi sulaymon podshohga buyurdi bir dengiz bo'linmasi dengiz floti tayyorlashlikdi u bilan portugal salibiylarga jang qilishlikdi chunki ular saudiya yarim orolini o'rab olgandi yaman ummon davlatlarini portugallar o'rab olgan nima qilyapti u yerda ular saudiyaga bosib kirib makka madinani harob qilib rasululloh sollallohu alayhi vassallamni qabrini o'g'irlab ketib keyin shu orqali quddusga kirmoqchi bo'lgan ular endi buni usmoniylar himoya qilmasa kim himoya qiladi shuning uchun ham dengiz bo'linmasi tayyorlashyapti va yamanga hamla jo'natildi adan shahriga toki salibiylarni qo'liga tushmasin sulaymon podshoh yetmishta kemadan tashkil topgan dengiz floti barpo qildi usmoniylarga edi endi bu va yigirma ming askar bilan yaman tarafga qarab mana misrdan qizil dengiz orqali yo'lga chiqishdi yamandagi adan shaharini fath qilishdi va masqat shaharini bu hammasi yamanda va xurmus orolini bu eron bilan saudiyani o'rtasidagi orollardan o'sha yerlarda ham ispanlar hukmronlik qilayotgan bo'lgan portugallar to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda o'sha yerlarni hammasini ispanlardan oldilar buning sababi bir yil avval bu voqealardan to'qqiz yuz qirq uchinchi yillarda hindistonni ko'jarot shahridan u yerda musulmonlar yashagan bir elchi kelgandi usmoniylardan portugallarga qarshi madad so'rab mana qarang haqiqatdan usmoniylar xalifalikni nom bilangina emas fe'l bilan amalga oshirgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisida al xalifa junna xalifa qalqon qalqon degan bo'lsalar qalqonlik qilyapti hindistondan musulmonlar kelib kofir portugallar bizga zulm qilyapti deb xalifadan yordam so'ragan xalifa bu narsaga labbay dedi sulaymon al qonuniy va shuning uchun ham mana o'sha xurmuz oroliga o'sha hindiston atrofidagi mintaqalarga dengiz flotini jo'natdi va yana dehli shahridan bir guruh musulmonlar xalifadan madad so'rab kelgandi humoyun ibn zahriddin muhammad boburga qarshi boburni o'g'li humoyun temuriylardan bu hindiston aholisiga zulm qilgan bular bularni mo'g'ullardan deb keltiryapti aslida biz endi bularni bilamiz mo'g'ul mo'g'ul deyilgani bilan mo'g'ul emas o'zimizdan bu mana boburni bolalari ya'ni humoyun o'shalarga qarshi hindiston aholisi musulmonlar xalifadan yordam so'rab keldi xalifa yordam berdi ularga mana shu dengiz bo'linmasini jo'natdi sulaymon podshoh ko'jaro shahriga bordi mana hindistonga va ba'zi qal'alarga kirib bordi u qal'alarni hindiston sohillarida portugallar barpo qilgandi shu musulmonlar hujum qilsa himoya qilish uchun o'zlarini lekin portugallarni dengiz bo'linmasini qarshisida diyu jangida mag'lub bo'ldi usmoniylarni askarlari chunki masofa uzoq judayam usmoniylar askarlari dengiz bo'linmasi hali yangi ularda juda katta avval portugallardek bir tajriba yo'q portugallar qadimdan dengiz bilan shug'ullanib kelgan odamlar bular keyin masofa uzoq bu qizil dengizdan aylanib o'tib kelib hind okeaniga borib u yerda portugallar bilan urushish madad orqadan yetib kelishligi qiyin shuning uchun ham mag'lub bo'ldi avvalda va shaharga qaytib ketdi ya'ni misrga ammo yaman esa to'liq usmoniy viloyatga aylanib bo'lgan edi bizga g'alaba qilish qilmaslik muhim emas al muhim hindistondagi musulmonlar portugallardan zulm ko'ryapmiz degan paytda usmoniylar de labbay deganligi mana u natija esa endi ollohni taqdiri u ular unga javobgar emas har holda qarab o'tirmagan demak hozir ham har qanday mana bu arab hukmronlaridan o'lsa o'ligi ortiq mana shu turk hukmronlarini qarasangiz qilolsin qilolmasin undan qat'iy nazar nima bo'lgan taqdirda ham bir joyda musulmonlar zulm ko'ryapmiz desa zulm qilma deb gapirib ham qo'yadi hech bo'lmaganda aytishi mumkinda kimdir gapirgani bilan nima bo'laydi deb hech narsa bo'lmaydi lekin har holda demoqchimiz bunday de bir adolat menzoni bilan taqqoslaganda mana arab hokimlaridan o'lsa o'lig ortiq quddusda musulmonlar baqir chaqir qilib zulm bo'lyapti bu, bizga isroil zulm qilyapti desa birorta arab olimi chorqitmaydi qarasangiz arab hokimi demoqchiman arab hokimi lekin turk hukumatlarini qarasangiz baribir gapirib bo'lsa ham himoya qiladi yoki mana boshqa o'lkalarda ham shunaqa zulmlar bo'lsa xitoyda sharqiy turkistonda qilinayotgan qilinayotgannaa gapirib bo'lsa ham bir harakat qiladi qadimda man usmoniylar ham shunaqa harakat qilgan endi yamanni usmoniy hukumatga o'tqazilganligi bu degani uni ortidan makka madina himoyalandi har holda degani chunki agar yaman portugallarni qo'liga tushsa uyog'i bir qadam makka madinaga e. keyingi bo'li usmoniylarni ozarbayjon mintaqasidagi faoliyatlari ozarbayjon mintaqasi endi xalq e'tiboridan ham din e'tiboridan ham turklarga yaqin musulmon xalq va turk millati o'zi aslida azarbayjon millatlari ham qadimdan shuning uchun usmonilarga tob bo'lib kelgan ular ammo o'sha paytlarda u yerlarni safaviylar bosib olgandi azarbayjon mintaqalarini istanbulga shoh safaviyning safaviylar podshohining ukasi xalifaga o'zining akasidan zulm zulmidan shikoyat qilib keldi safaviylarni podshohini ukasi o'sha safaviylarni podshohiga qarshi o'zini akasiga ya'ni usmoniylardan madad so'rayapti va akasiga qarshi unga yordam berishligini xalifadan talab qildi xalifa bunga labbay dedi to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yilda u bilan birgalikda haligi safaviylarni podshohni ukasi bilan birgalikda tibri shahriga kirib bordi bu uchinchi marta kirish undan avval ikki marta kirganligini o'tdik va o'sha mintaqalarda haligi safoviylarni podshohni ukasiga olib bergan usmoniylar nomidan boshqarishligi uchun undan keyin sulaymon qonuniy to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda istanbulga qaytdi keyin yana yevropaga ke hamlalar boshlandi yevropada izabilla degan ayol zabuli degan qirolni bevasi bu o'lgandan keyin ortdan qolgan translavaniya shahrini fridnand degan podshohga malikka tushib berdi bu o'sha avstriyani podshohi edi bu bilan usmoniylar bilan avstriya o'rtasidagi e, sulhga zid ish qildi demak avstriyaliklar e chunki e ular usmoniylarga bo'lib turishlik kerak edida haligi sulh bo'yicha yoki usmoniylar bilan birgalikda faoliyat olib borish kerak edi ammo endi ular yuqoridagi izabelaga tushib beryapti xalifa askarlarini jo'natdi va translovaniya shahriga tushdi askarlar bir muddat qarshilikdan keyin u yerga kirib bordilar to'qqiz yuz ellik yettinchi yilda va namsaviylarga ham ya'ni o'sha avstriyaliklarga ham g'alaba qildilar bir qancha janglar bo'lib o'tdi to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yilda g'alaba qildi keyin borada fransuzlar podshohi fransu birinchi vafot etdi bu o'sha usmoniylar bilan sulh tuzgandiku undan keyin uni o'g'ri o'g'li henri ikkinchi degani qoldi u ham usmoniylar bilan sulni yangiladi to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilda va ikki davlat birlashib usmoniylar bilan fransuzlar saqliya imperatorligiga italiyani janubidagi yani salibiy imoratlarga hujum qildilar demak kofirlar hammasi bitta din bo'lgani bilan qarang lekin agar musulmonlarda bir islomiy imorat bo'lsa o'sha islomiy imoratni kuchi orqali biz yoki xilofotni kofirlarni birdamligini parchalarar ekanmiz fransuzlar nasroniy italyanlar nasroniy ular birlashib bizga qarshi bir urushishi kerak aslida lekin usmoniylar bilan birlashib fransuzlar italyanlarga qarshi urushyapti nimaga hozir hech shunday bo'lmaydi masalan biror bir, şey bir musulmon davlat bilan bitta kofir davlat birlashib boshqa bitta kofir davlatga qarshi bo'layotganligini topolmaysiz sababi musulmonlarda davlatni o'zi yo'q hozir davlat bo'lsa ular musulmon davlatni da kuchidan foydalanib boshqa bir davlatga qarshi foydalanib qolmoqchi bo'ladida birlashadi shuning uchun musulmonlar bilan an a shuning uchun ham musulmonlarda albatta davlat bo'lishligi shart aks holda hammasi birlashib sizni boshingizga keladi buni misolni rasulullohni siyratlarida ham aytdik huzaa qabilasi kofir bo'lgan lekin yana bir boshqa qabila banu bakr qabilasiga qarshi kofir bo'lgan banu bakr ham kofir huzaa ham kofir lekin ikkalasi bir biriga dushman rasululloh sollallohu alayhi vasallamni davlatlari tiklangandan keyin madinada musulmonlar bir davlatga aylandida huzaa qabilasi o'sha banu bakrga qarshi rasululloh bilan birlashgan kofir lekin o'sha boshqa bir kofirga qarshi birlashyapti nimaga makkadaliklarda shunday qilmagan ular chunki hali musulmonlarda davlat yo'q edi davlat bo'lgandan keyin shuncha mana musulmonlar yoniga qo'shilyapti buni qiyomatdan avval bo'lishligini ham gapirdik mana sizlar bilan rum sulh tuzadi deganlar demak xalifalik bo'ladi o'shanda bizda shuning uchun ham rum biz bilan sulh tuzishga rozi bo'ladi va usmoniylar bilan fransuzlarni dengiz bo'linmalari korsika orolini fath qildilar so'ngra ikki tomon qo'mondoni ixtilof qilib qoldi endi mana natijani bo'lishishga kelgan paytda endi ixtilof chiqyapti tabiiy bu buni rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha hadisda ham xabar qilib qo'yganlar rum bilan sulh tuzib kei sizlar g'alaba alloh g'alaba qildi deysizlar rumliklar qoch g'alaba qildi deydi shu bilan urushasizlar deganlar tabiiy bu yani ish bitgandan keyin sulhlar buziladi uhi lekin har holda avvalda bitta dushmanni yo'qotib olamiz birlashib ikki tomon qo'mondonlari ixtilof qildilar orol egallari ham tashladilar hammasi o'zni shahariga qaytib ketdi usmoniylar istanbulga fransuzlar fransiyaga keyin usmoniylar malto orolini qamalga oldilar bu ham italiyani janubidagi orol to'qqiz yuz yetmish birinchi yilda to'rt oy qamalga olib turdilar o'zi kichkinagina orol lekin shunga qaramasdan uni fath olmadilar chunki ashaddiy dindor solibiylar yashagan u yerlarda rohiblar ritserlar bu orolchaga ularni qo'yib tashlangani ularni niyati shu bo'lganki o'sha o'rta o'rta yer dengiziku bu mana o'sha italiyani orollari hammasi o'rta yer dengizida joylashgan shu orqali quddusga borish ularni maqsadi shu bo'lgan solibiylarni keyin xalifa to'qqiz yuz yetmish uchinchi yilda yana majr diyorlariga g'azotga chiqdi ya'ni hungariya davlatida de. chunki astafon zabuli bilan shu majir podshohi meksmilian avstriya podshohi o'rtasida kelishmovchilik chiqdi u meksmilian degani otasi fridmindan keyin qolgan podshoh edi va tabiiyki endi sulton usmoniylar xalifasi ya'ni bir tomonda bo'lishi kerak boshqasiga qarshi ammo shu jangga chiqish asnosida va shu shaharda ya'ni hungariya shahrida qal'alarni qamalga olib turgan paytida xalifa vafot etadi to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi hijriy yilda yani sulaymon al qonuniy vafot etyapti qirq olti yil hukmronlik qilgandan keyin endi sulaymon al qonuniyni hayotidagi bir ko'ngilni g'ash qiladigan hodisalardan biri bu ham o'sha oyni yuzidagi dog' deymizu o'zining o'g'li mustafoni o'ldirganligi bu usmoniylarda mana qolganlarda ham bo'lib kelyapti bu chunki sulaymon sulaymonqoniyni dadasi salim sulton salim shunday qildi o'zini qancha aka ukalarini o'ldirdi jiyanlarini o'ldirib yubordi endi sulaymon sulaymonlqon ham xuddi shunday o'zining o'g'li mustafoni o'ldiryapti nimaga o'ldiradi desa chunki sulaymon qonuniyni bir xotini bo'lgan asli joriyasi bo'lgan u deyilgan rukslana degan uni ba'zilar rus ayol deydi ba'zilar ukrain bo'lgan deydi diyonatiga kelsak ba'zilar uni xristian bo'lgan desa ba'zilar yahudiya ayol bo'lgan o'zi deydi xullas mavhum ayol usmoniylik xonadoniga ataydan kirgizilgan ayol bo'lgan u endi aytilishicha chiroyida tengi yo'q ayol bo'lgan endi o'sha zamondagi odamlarga nisbatanda aslida unaqasi bo'lmaydi ham endi shunchaki chiroyligi ta'rif berib aytilngan va makkor ayol bo'lgan islomga ki kirganligida idao qilgan xalifa keyin uni cho'rilikdan ozod qilib uylangan unga xotin qilib bu nima qilsa qilgan xalifani endi sehr qilganmi yoki shu darajada haqiqatdan aqlni o'g'lab qo'yadigan darajada chiroyli ayol bo'lganmi xalifa avval joriyadan to'ymagan bo'lsa shu ayolni xotin qilgandan keyin boshqa xotinlariga ham joriyalariga ham qaramay qo'ygan bunaqa narsa tabiiy holat emas bu demak yo haqiqatdan shunaqangi darajada chiroyli bo'lgan yoki bir sehr qilganmi nima qilsa qilgan yoki makorlik qilganmi xalifani is hushini o'g'irlab qo'ygan shu darajadaki boshqa xotinlari bilan urushtirib va boshqa joriyalari bilan urushtirib hattoki mana birinchi xotini haqiqiy turk xotinidan bo'lgan o'g'li mustafoni ana shu ayol ro'kslarni o'ldirtirgan xalifaga odam o'zini o'g'lini o'ldiradigan darajaga borish uchun yana qarang xalifa odam umuman aql ketishi kerak deganida bitta xotinni gapiga kirib o'g'lini o'ldirish uchun bu endi ollohni taqdiri haligi e, arablarda bir maqol bor ba'zilar buni rivoyat hadis ham deydi agar alloh taqdirini ijro qilishni istasa aql egalaridan aqlni olib qo'yadi degan aqlli odam tuppa tuzuk odam bir ahmoq ishlarni qilib o'tiradi qarasangiz ana shunda bilingki olloh bir narsani taqdir qilyapti bo'lishi kerak iloji yo'q degan yani. sulaymonu qonuniy aytyapmiz bu ummatni sulaymoni deyilgan kishini usmoniylar xalifasini eng qudratlisi lekin bitta ayol ana shu boshqarib qo'ygan uni bu aslida rasulullohni so'zlarini ham tasdig'i deganlar ayollarga <mawia> sizlarchalik o'zi bir dini aqli noqisa bo'lib turib zilub bo'lgan ya'ni, adamını, der, yani şu, deyilse, bu, Siz, de o'ta aqlli bo'lgan odamni aqlini olib qo'yadigan kishilarni ko'rmadim deganlar ayollarga ana shu ayol ham shunday qildi buni endi qanday o'ldirtirgan deyilsa o'g'ling taxtni olib qo'ymoqchi sendan degan bu endi sulaymon qon ishonaverganmi shu gapga desangiz u tomondan o'g'ilni hamizlaganda shunga otangdan taxtni ol keyin o'shani ishontirib o'g'lini o'ldirtirmoqchi bo'lgan ota o'g'ilni bir, -bir biri bilan urushtirib o'ldirtirib ana shunday qilib usmoniylar davlatiga zarba berib keyin o'zini o'g'lini olib kelish bo'lgan taxtga u o'zini o'g'lini taxtga olib kelgandan keyin esa u tabiiyki keyin malika bo'lib oladi ya'ni xalifani onasi bo'li oladi u ayol xohlagandek qilib davlatni boshqaradi shu bilan yeb bitiradi usmoniylar davlatini xohlasa ha xristianlarga sotib yuboradi xohlasa yahudiylarga sotib yuboradi o'zi kim bo'lgan bo'lsa o'shanga sotadi endi bu narsada o'sha kundoshlik ham ta'sir qilgan mana bu yuqoridagi mustafani onasi tabiiyki bu endi bu ayolni qayerdan e, kelib qolgan ukrainadanmi yoki rossiyadan kelib qolgan bir joriya suykalib halifaga ko'ngliga kirib oldi uni yomon ko'rishgan unga suiqad qilishgan necha martalab bu narsada keyin mazluma bo'lib olib u xotinlarini xalifaga yomon ko'rsatgan xotinlar ham ahmoqlik qilganda bu yerda uni har qanaqangi o'sha rokslaniga qilgan ishi xotinlari xalifani o'sha xotinlarni ziddiga ishlagan chunki zaharlansa mazlumi bo'lib o'zini birdaniga xalifani etagiga otibyuborib yoki boshqa bo'lsa o'zini mazlumiga solib hamma ishi xullas xotinlarini yomon ko'rsatishga sabab bo'lgan xotinlarni o'zlarini ishlari maqsadi bu ayolni o'zining o'g'li salim ikkinchini xalifa qilish edi otasidan keyin shuning uchun mustafoni o'ldirtirgan haqiqatdan xalifa o'ldiradi inqilob qilmoqchi bo'ladi ham chunki haqiqatdan bu narsaga mustafo otasiga inqilob qilishligiga birinchidan u usmoniylardagi o'zi qadim tarix sabab chunki aytdik sulton salim o'zini dadasiga inqilob qilib chiqdi birinchisi mana shu sulaymonul qonuniyning dadasi bu yerda yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak masalalar bir biriga bog'lanib ketaveradi qaytar dunyo bu ollohni sunnati sulaymonul qonuniy u o'zi dadasi sulton salimga inqilob qilmoqchi bo'lgan vaqti ham bo'lgan keyin sulton salim o'zi dadasiga qildi inqilob boyazid ikkinchiga bu zanjir kelaveryapti qarang shuning uchun endi sulaymonil qonuniyga o'g'li mustafo inqilob qilmoqchi bo'lyapti yani, taxt shunaqa narsa unga odam o'tirgandan keyin ota bola er xotin degan narsa qolmaydi bunga birinchi sabab bo'lsa demoqchiman usmoniylarda de qadimdan kelgan ha men inqilob qilsam nima bo'pbdi bobolarim inqilob qilgan bobosiga deganda endi ular mustafo bu birinchi sabab ikkinchi sabab mustafoni onasi uni onasi sabab bo'lgan dadang ana shu joriyadan boshqasini ko'ziga ko'rinmaydi uni o'sha joriyani o'g'lini xalifa qilmoqchi dadang seni chetga chiqarib qo'yapti deb ona ana shu o'g'lini giijlvergan otasiga qarshi natijada o'g'il haqiqatdan inqilob qilmoqchi bo'lgan dadasiga buni birinchi kuzatib yurgan sulton sulaymon qonuniy tasdig'ini topgandan keyin inqilob qilmoqchi bo'lganligi manau rukslanani gapi yanada tasdig'ini topib uni yanada qattiq yaxshi ko'rgan keyin bu menga sodiq ekan deb o'ylagan ba'zilar shunday deydi rostdan u ayol islomga kirgan deydi shunga rukash qilib ba'zilar aytadiki masalan quddusga qilgan vaqflari bo'lgan rukslanani va makka madinaga qilgan vaqflari bo'lgan hojilarga yo'llarni obod qilgan yo'lda mehmonxonalar qurgan lekin bu narsalar insonni islomni sodiqligiga dalil bo'lmaydi odam o'zini ko'rsatish uchun ham qilaveradi bunaqa narsalarni olloh biladi nima uchun qilgan olloh alam islomga kirgan deyilgani ollohu alam olloh biladi lekin ko'p fitnani qilgan shu ayol bu narsada qolgan ayollarni ahmoqligi pand bergan mana siyosat unaqa bo'lmaydi bu haligi mardlik unaqa xotinlar siyosatda xususan ham mardlik ketmaydi aksincha u makkor bo'lishligi kerak bu ayol shunaqa bo'lgan rukslani ya'ni makkor bo'lgan u qolganlari bo'lsa mardlik qilaman deb hamma ishi o'zini ziyoniga ishlagan xullas xalifani yanada ishonchiga kirdi shundan keyin u o'g'ling mustafo senga inqilob qiladi degan edim qildi mana degan qilmoqchi bo'ldi shuning uchun s xalifa oxiri mustafoni o'ldiradi mustafa haqiqatdan katta qo'mondon edi odamlar uni gapiga kirgan xususan mana inkishoriy askarlar uni gapiga kirardi inqilob qilaman desa qila olardi haqiqatdan zobitlar tomonidan judayam mahbub odam edi keyin mustafoni o'ldirtirgandan keyin rukslarni mustafoni o'g'li bo'lgan u hali beshikda u uzoq kelajakda ham o'ylagan bu rukslarni qarang bu o'g'il katta bo'lsa endi bu tarixni biladida o'rganadida bir kunmas bir kun otasidan otasiga intiqom olish uchun meni o'g'limdan baribir u intiqom oladi degan shuning uchun ana shu beshidagi bolani ham o'ldirtirgan keyin sulaymon sulaymono navrasi endi bu hozir sha mustafoni o'g'li ana shunday qilib sulaymon sulaymonqon hozir qarang endi shu aytilishi bo'yicha shu xotinni gapiga kirib tabiiy bu xotinni deb qildim demaydi nimalardir uyushtiriladi endi bu yerda o'sha fitnalar o'g'li mustafoni o'ldiryapti va mustafoni o'g'li ya'ni navarasini ham o'ldirtirgan beshidagi şey go'dakni kim aytish mumkin shu odam maqtab yotibmizmi biz hozir deb maqtayapmizku to'g'rimi bu ummat sulaymoni deb bu kishini shu odam maqtab yotibmizmi bolasini navorasini o'ldirib yotibdi taxt uchun biz aytamiz doimo biz bir odamga baho berar ekanmiz, musulmon tarzda shuni o'rganishimiz kerak ommatdan o'sha odamdan musulmonlar manfaat ko'rib kofirlar zarar ko'rganmi yo'qmi ana shunga qarab baho beramiz juziy ishlarga qarab emas ommadan sulaymon qonuniydan musulmonlar manfaat ko'rgan mana hindistondagi musulmonlargacha dedik ispaniyadagi musulmonlargacha dedik arab diyorlaridagi va ommadan kofirlar zarar ko'rgan u odamdan ana shu uchun bu odamni endi bunaqangi juziy ishlarini aallohan deyiladi olloh keshisin buni albatta oqlanmaydi yaxshi ish emas endi bizga o'tirib gapirish osonda odam fitnani ichida yashaganda ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib qoladi sezmaydi o'zi nima qilayotganligini xullas ikkita bolani o'ldirgandan keyin endi o'g'li va navrasini musulmon qonuni yana bir <laughs> uchinchi o'g'lini o'ldirdi endi boyazid va uning to'rtta farzandini o'ldirgan bu boyazid boyazid uchinchi bu uchinchi bo'lishi kerak edida lekin endi bu o'lib ketdi yoshligidayoq uni o'sha dadasi o'ldirtirib yuborgan va uni to'rtta bolasini ham unga qo'shib o'ldirib yuborgan bunga sabab vazirlarni biri mana qarang o'zi yiqilish boshlandi sulaymon sulaymonqon zamonida chunki davlat eng yuqori cho'qqiga chiqdi biz misol keltiramizu osmonga bir narsani otsangiz eng yuqoriga chiqqandan ke keyin nima bo'ladi bir soniyalar to'xtab turadida yana pastga tushishni boshlaydi sulaymon sulaymonqo zamoni usmoniylarda ana shunaqa zamon eng yuqoriga chiqqan zamoni baribir bir muddatgina shu cho'qqida turdida endi shu zahoti yiqilishni boshlagan vazirlar buzilgan xotinlar davlat ishiga aralasha boshlayapti hammasi o'zini bolasini xalifa qilaman deb bu hamma xalifalar va sultonlar tarixida o'tgan narsa bu xullas vazir buni o'ldirtiryapti boyazid bilan uni to'rtta bolasini xalifaga bu vazirga kim buni buyurtirgan yana o'sha salim ibn sulaymon al ali ya'ni rukslanani o'g'li u katta yigit bo'lib qolgan endi o'sha paytlarda onasini bolasi tabiiyki u onasiga o'xshagan o'zini boshqa aka ukalarini o'ldirib taxtni o'ziga qoldirib ya'ni yakka hukmronlik qilmoqchi xullas o'sha uchun şey, birorta aka ukasini ayamayapti endi de, da, bu yerda ularda bir savol tug'iladida axir bu akam meni ukam meni degan bir his yo'q bo'lganmi o'ldi o'ldiriedimi ona boshqa chunki ona boshqa bo'lsa ham aslida unaqa bo'lavermaydi agar onalar giijlamasa farzandlarni bir biriga qarshi Gic boya zitdi onasi u seni ukang emasu degan uking bo'lsa ham bu seni onang boshqa degan nar yoqdan mana mustafoni onasi uni gic gigilagan bu yoqdan rokslani farzandlarini shunaqa deb onalar ana shu bir gic an biriga raqobat qilib buni farzandlariga o'tkazib yuborgan yechim nima endi mana shunaqa paytda shuning uchun bitta hadis o'qidik biz o'tdikku o'rni kelganda ummatni eng in yaxshisi insonlarni yuki kami bo'ladi deyildi hadis mazmuni u nima deb tafsir qilindi yuki kami bo'ladi degani xotin bola chaqasi kam bo'ladi odam sulton bo'lsa xotin bola chaqasi kam bo'lishligi kerak iloji boricha shunda taxt talashish yo'qoladi uni ham yomon tomoni bor to'g'ri masalan bittagina o'g'lingiz bo'lsa o'zi tasavvur qiling siz sulton bo'lsangiz bir korxona bo'lib qolsa o'lib qolsa unga taxt yiqiladi degani bu narsani shuning uchun ham endi to'liq yechim deb bo'lmaydi xotin bola chaqani kamaytirishlik nisbatan demoqchiman o'sha ham bir yechim bo'ladi aslida rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin o'g'illari qolmasligini bir hikmati shu bo'lsa kerak chunki hech kimsa kafolat bermaydi odamlar fitna qilib urushtirishligi mumkin edi agar rasulullohni farzandlari qolsa ham rasulullohni zurriyotlarini bir biri bilan urushtirishdimi yoki sahobalarni rasulullohni zurriyoti bilan urushtirishdimi munofiqlar kim kafolat beradi tasavvur qiling rasulullohni farzandlari qolsa bir bir bilan deb o'g'illari qosim ibrohimlar qolsa masalan yani ana shuning uchun ertaroq vafot etib ketgani yaxshi bo'ldi olloh ularga oxiratda afzal ko'rdi ravo ko'rdi yoki odam ularni shunaqa tarbiyalash kerak modom xotin bola chaqani ko'paytiradimi xotinlarni bir biriga kundosh qilmay ko'paytirish kerak va ko'ngliga tusagan ayolga uylanavermaslik kerak bu xalifalarda muammo ana shu edi chiroyli deb ko'ngl ustagan ayolga uylanaverardi u qanaqa qilib muomala qilad keyin mana xotinlarim bilan uyog'ini o'ylamasdi u ana shu narsa xalifalikni boshiga yetgan buni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ali roziyallohu anhu fotimani ustiga abu jahlni qiziga uylanishga ruxsat bermaganliklarini ana shunga ishora qilib qo'yganlar ko'ryapsizmi mana qarang bu faqat fotima roziyallohu anhuni himoyasi emas bu ali u kishini ustiga abu jahlni qiziga uylanishga ruxsat bermaganliklari ko'pchilik shunaqa tushunadiku bu shaxsiy rasulullohni rashki deb o'ylaydi yo'q bu ertaga farzandlar urushini keltirib chiqaradi hasan husayn bilan fotimani o'g'illari ertaga aiio boshqa xotindan bo'lgan abu jahldan bo'lgan qizidan bo'lgan farzandlari ehtimol urushardi ehtimol hadisda bu abu jahlni bolasidan bo'lgan deb o'zi bobong jahl bo'lgan deb bunisi bo'lsa ha o'zi bobong meni bobomga dushman bo'lgan deb hech kim kafolat bermaydi bir biri bilan urushardi ana shuni oldini olganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu xotin bilan bu xotin ikkita işte, bitta e, ikkita işte kalla bir qozonda qaynamaydi bunaqa xotinlar xotin ko'paytirish mumkin shuning uchun aytganlar men haromni halol halolni harom qilayotganim yo'q deganlar lekin rasulullohni qizi bilan abu jahlni qizi bitta xonadonda turmaydi deganlar demak xalifalar xotin ko'paytirmoqchi bo'lsa ana shuni inobatga olib ko'paytirish kerak mayli rusiyadan kelganmi ukrainadan kelganmi o'zi masihiyami yeganmi yahudiy ayg'oqchimi u dinni buzish uchun kelyaptimi nima uchun kelyapti noma'lum kelib qolgan bir ayol yana xalifaga iloji boricha kirib ketishga harakat qilyapti u yoniga uni bu odamni o'ylantirmaydimi bu narsa nima bunday qilyapti bu ayol endi ollohni taqdiri ekan o'ylamagan shu joyni xullas vazirlarni ham egallab oldi endi bular qarang mana xotinlar o'sha xotinni o'g'illari vazirlar xalifaga o'g'lini yomonlab boyas aytdi u inqilob qilmoqchi senga to'rtta bolasi bilan deb uni o'ldirtirishyapti endi tabiiyki ota o'g'li boyai yo'q yov qaravergandan keyin uni bolalariga ham yov qaravergandan keyin va bittasini o'ldirib ham yubordi o'zi o'g'lini mustafoni o'g'ilni ham joni shirin otasidan qochishga majbur bo'ladi to'g'rimi qochgan haqiqatdan mana bu narsa endi xalifani mana manavu vazirlar va o'sha xotin rokslana va uni o'sha xotinidan bo'lgan o'g'li salimni gapiga xalifani yanada ishonishga majbur qilgan haqiqatdan bir aybi bor ekanda qochib ketdi o'g'lim mendan deb o'ylagan o'pchilik shunaqa fikrlaydiki aybing yo'q bo'lsa mena qochsan deydi ey odam e mana yani shunaqa odamlarga aytishiiz kerakda odam gohida mazlumliki uchun ham qochadi muso alayhissalom misrdan qochib ketdilarku mana rasululloh makkadan qochib ketdilar ayblari bormi dedma sizda quvvat yo'q bo'lganda dardingizni aytaman da desangiz hech kim eshitmasa qochasizda har doim ham aybigiz borligidan qochmaysiz mana shu qonunni qo'yib oladida odamlar o'ziga aybing bor qochding demak seni haqiqatdan aybing bor ekan to'g'ri ekan odamlar aytgan gap seni haqingda deb o'ylaydi xalifa ham shunaqa deb o'ylagan qochib ketdi o'g'limbilan degan to'rtta o'g'lini olib endi o'g'ilni bu yerda qilgan ishi haqiqatda endi haligi qarz bir qo'ldan chiqmaydi bu o'g'ilni ham bozidniham onasi uni shu salimga qarshi sen halifa bo'lishing kerak joriyani bolasi emas degan bu boyizid keyin haqiqatdan otasiga qarshi faoliyat olib bora boshlagan haiqatanham chunki joni shirin qo'rqqan agar men salimni va salimni yonida turgan otamni yo'qotmasam ular meni yo'qotadi degan bu yerda masala demak tirik qolish masalasi ketyapti shunchaki taxtdan emas endi shunaqa paytda qarang yechim nima o'zi kimdir aytadida islom xalifaligi bo'lsa ana shunaqa bo'ladi deydi yechim nima mana shunaqa payt yechim umar roziyallohu anhu aytgan gap islom xalifaligi bunaqangi narsalardan bari yechim umar roziyallohu anhu aytganlar mana mendan keyin abdulloh umarga ham boshqa farzandlarimga ham hech vaqo yo'q deganlar xalifalik shu'ro bilan bo'ladi degan oltita mana islom ulamosi sahobalarni tayinlaganlar ana shularni bittasini olim qilasizlar xalifa qilasizlar deganlar yechim mana shu modom taxt merosga aylanar ekan mana shu muammodan qutulib bo'lmaydi aka uka okay, bir birini o'ldirish ota bola bir birini o'ldirishdan buni temuriylarda xohlasangiz ko'ring usmoniylarda ko'ring umaviylarda abbosiylarda mamlukiylarda hatto zalohiddin ayubiylarna ayubiylar sulolasida ko'rdik bu narsani yechim islomga qaytish bu narsada bu nima xalifalikni shu'ro bilan hal qilish bolalarga meros qilib qoldirib emas odam o'zi nima o'ziga nima yaxshiligini bilmaydida bolamga qolsa yaxshilikni o'ylab bolasiga qoldirib ana shunaqa muammoni keltirib chiqaradi xullas ota o'g'illarni o'ldiravergandan keyin o'g'illar ham majbur bo'lyapti otaga ota qarshi chiqishga mana chunki qanday qarab o'tiraveradi boizi otasiga ota, va ota, akasiga ota, ota, ota qarshi chiqishga majbur bo'ldi u aslida konya shahriga voli edi undan amasi shahriga ko'chib ketdi yoki o'sha ko'chish kerak edi deyapti ekan ya'ni otasi shunaqa degan sen quniyadan yani, amasi shahriga ket yani, degan boyzidga lekin boyizid bunga rozi bo'lmadi ketmayman degan dadam meni yo'lda o'ldirib yubormoqchi deb o'ylaganda va ah, oxiri ah, otasi bilan urushishga otasini askarlari bilan urushishga majbur bo'ladi lekin jangda yengiladi otasiga qarshi ke jangda keyin to'rtta bolasini olib safabiylarga qochib ketadi endi mana bu battar loyni balchiq qilgan narsa safoviylarga ham qochib ketadimi otasidan safoviylar kim ular aytdik ironda tashkil topgan bir shiya şiye bo'lib ham shiya emas majusiy davlat u islom dushmani undan keyin usmoniylar dushmani ular bunga qochib ketgandan keyin tabiiyki ota endi bu o'g'lim murtad bo'libdi deb o'ylaydida murtadga qochib ketdi deydi kofir bo'libdi bu kofirni qo'yniga kirishga qochib ketdi deydi shu narsaga nima sabab bo'lgan hop o'g'il shu darajada ahmoqlik qilishligiga tarbiya yo'qligi xalifalar bu yerda ana shu joriyalar bilan bo'lmagan joriyalardan farzandlarga tarbiyaga qaramagan farzandlarni ana shu raqobatchi onalar tarbiya qilgan mana shuni ta'sirida kofirni qo'yniga kirib olib otasiga qarshi chiqaydigan bola bo'lib yutib chiqqan sahobiylar kofir endi bular himoya qilsa ham qanidi deysiz yo'q shularni o'zi xalifaga topshirib yuborgan o'g'illarini oxirida mana shu zahoti xalifa sulaymono qonuniy safoviylar podshohi tuhmasub deganiga maktub jo'natadi tezda meni o'g'illarimni ber bo'lmasa askar tortib yuboraman deydi tabiiyki ular qo'rqadi sulaymonu qonuniydan tezda o'sha xalifani kelgan elchisiga o'ylanib ham o'tirmay boyzid bilan to'rtta o'g'lini topshirib yuborishadi va elchi qo'lga olgan zahoti boyzid bilan uni to'rtta o'g'lini qazvun shahrida o'sha yerda bug'ib o'ldiradi usmoniylarda sulolasida bir urf odat bo'lgan usmoniy qonini usmoniy qon to'kmaydi deyishgan shuning uchun nima qilish kerak uni bo'ynini chopib o'ldirilmaydi uni kamon bilan bo'g'ib o'ldirishgan usmon g'oziyda ham aytilingan o'zi avakisini kamon bilan bug'ib o'ldirgan degan gap bor ba'zilar otib o'ldirgan deydi ba'zilar bug'ib o'ldirgan deydi xullas urf bo'lgan bu usmoniylarda usmoniy usmoniy qonini to'kmaydi ui qanqa bo'ladi bug'ib o'ldiriladi qon chiqmasdan ana shu yerda ham shuning uchun shunaqa buyruq berdirtirgan deyilgan sulaymonl qoi ikkinchi o'g'lini boyazidni unga qo'shib uni go'dak bo'lgan to'rtta o'g'li bo'lgan hali balog'atga yetmagan deyilgan ana shu bolalarini ham bug'ib o'ldirgan hammasini buni salim shu xalifani bu yuqoridagi rukslardan bo'lgan o'g'li shu dadasiga ana shularni gijgijlab ikkita o'g'il qarang va beshta navara o'ldirtiri yuborildi oxiri o'tirdimi endi taxtga o'sha salim o'tiradi oxiri shuncha ish qilgandan keyin lekin shu bilan orqaga ketish boshlanadi shu bilan oxiri bu orqaga ketish mana abdulhamid zamonigacha keladi oxiri yiqiladi usmoniylik endi bularni ota bobolari qanaqa buyuk odamlar bo'lgan bularni qanaqa odamligini qarangd endi mana bu tabiiy holat abu jahlni qanaqa odamligini qarang abu lahabni qanaqa odamligini qarang ibrohim alayhissalomni ismo alayhissalomlarni qarang bu ajablanadigan narsa emas odamzod ana shunaqa nasl o'tgan sari buziladi odamzod endi bu ummat ummatolloh oyatda aytganidek o'tib ketgan ummat qilgan yaxshiligi ham o'ziga yomonligi ham o'ziga biz ibrat uchun o'rganamiz bu narsalarni malomat qilish uchun emas ana yani shu paytda lekin bir narsa bizga ibratki hozirgi zamonda hozir insonlar faxrlangan tarix faxrlangan xalifalar siyratida mana shunaqa narsalar bo'lgan hozir bir islomiy imoratlar mujohdlar aytaylik xalifaliklar tiklanib qolsa mana shunga o'xshagan narsalar bo'lsa biz uni oqlamaymiz xohlamaymiz ham lekin ba'zi nodonlar chiqadi ana shunda shumi deydi islomiy imorat deydi tupurdim bunaqangi islomiy imoratga deydi ana shu nodonlarga shunda shu tarixni o'rgating siz en nimani orzu qilyapsan abu bakr umardimi roziyallohu anhu ular chiqmaydi endi elyoki shu iso alayhissalom tushgan zamonda o'shanaqa bo'ladi undan boshqa zamonda unaqa bo'lmaydi alhamdulillah hozir jihod maydonida unaqa bo'lganligi ham yo'q bo'lgan bo'lsa ikkita sarkarda masalan mujohidlardan ikkita qo'mondon bir biri bilan aytishib qolgani bo'ladi bir biriga -ge. piching qilgani bo'ladi lekin ana ahvol ana ahvol ana shular munofiq qo'rqmay aytavering kim agar jihod maydonidagi mana shunaqa narsalarni shu rukash qilib shui jihod deyayotgan bo'lsa bu odam munofiq tani tushunmagan ko'rinamaydi bu shug uchun jihodni yomonlasa agar <laughs> bu narsa qadimdan bo'lgan mana katta katta xalifalar zamonida biz hozir usmoniylar davlatini eng yuqoriga cho'qqan cho'qqiga chiqqan xalifasi ikkita bo'lgan desak mana sulton salim bilan sulton sulaymonul qonuniy o'shalarni ikkitasini hayotini qarang hammasi ota bola bir biriga inqilob qilgan aka uka bir biriga inqilob qilgan boshqalarni qo'yaverasizendi ho'p mana bu yerda tugadi sulaymon qonunning siyrati bundan keyin asridof xalifalik zaiflashish davriga ekan bu mavzu alohida mavzu keyingi darsga qoldiramiz inshaalloh keyingi darsda shu bo'limdan davom ettiramiz allohu alam